mo'g'ida hammasi farishtaga o'xshab kelgan. Bular meni himoya qilyapti. Sistema menga qarshi. 29-iyun kuni Termiz shahar sudida Samarqandlik sudyalar guruhi bloger Otabek Sattoriy ishi bo'yicha apellyatsiya jarayonini boshladi. Sud ishtirokchilariga ko'ra, sudning birinchi kunida faqat 3 bloger va 1 jurnalist sud zaliga kiritilgan. Ularga ham sud majlisini yozib olishga ruxsat berilmagan. Sudyalar oliy kengashi matbuot xizmati sudda qatnashish istagida bo'lgan blogerlarning barchasi kiritilmaganini sud zalining kichkinaligi bilan izohladi. Sudya ayni paytda Otabek Sattoriyning otasiga o'g'li bilan istalgan paytda qamoqxonaga borib uchrashish imkonini berdi. Apellyatsiya jarayoni uzoq davom etishi va keyingi sudlarga blogerlar to'liq kiritilishi va'da qilindi. Birinchi sud majlisi taxminan 40 daqiqa davom etgan va yangi advokatning ish bilan tanishish uchun vaqt so'ragani sabab sud to'xtatilgan. Sattoriy ishi bo'yicha apellyatsiya jarayonining keyingi majlisi 30-iyun soat 11:00 ga belgilangan. Sud Termiz shahar sudida o'tishi aytilgan. 10-may kuni Muzrabot tuman sudi Sattoriyni 6,5 yilga qamagan edi. Ayblovni tan olmagan Sattoriy apellyatsiya arizasi yozgan. Hayvonga qarshi. Bolani quchoqlagan yo'q. Bu 2 yashar bolani quchoqlagan yo'q, bilasiz? Tergovchi tergov davomida bolamni uchratishga qo'ymadi. Oilasi va advokati bloger o'z faoliyati davomida asosan Surxondaryo viloyati rahbarlarini keskin tanqid qilib kelgani bois, unga nisbatan mahkamaning bu viloyatda xolis o'tishiga ishonmasligini aytishgan. Dastlab Sattoriyning apellyatsiya sudi Samarqand viloyat sudida o'tkazilishi xabar qilindi. Biroq keyinchalik Samarqandlik sudyalar guruhi Termizga borib, apellyatsiya sudini sayyor sud tarzida o'tkazilishi aytildi. Bu xabar ijtimoiy tarmoqlarda keskin tanqidlarga sabab bo'lgach, sudyalar oliy kengashi matbuot xizmati rahbari Tursunali Akbarov sudning ko'chirilishini izohlab, Sattoriy yaqinlari manfaatini ko'zlab sud yana Termizga ko'chirilganini aytdi. Qator xalqaro tashkilotlar O'zbekiston hukumatini hibsga olingan bloger Otabek Sattoriyni ozod qilishga chaqirdi. Tashkilotlarning ishonishicha, bloger korrupsiyaga qarshi kurashgani ortidan soxtalashtirilgan jinoyat ishi asosida qamoqqa olingan. Meni ham eshitinglar, iltimos. Meni bergan o'ldirib, aybini qilib tashlamanglar.